Bugun sizlar bilan IELTS reading haqida gaplashib o'tamiz. Birinchi savollardan biri shundaki, qanaqa qilib bilsam bo'ladi, men IELTS readingga tayyorman yoki yo'qligini. Xo'p, javob juda ham oson. Agar siz IELTS readingga kirganingizda birinchi marta testni olib ishladingiz, ikkinchi marta, uchinchi marta, olingki shu uch martada sizning natijangiz 12-dan 18-tagacha yoki 20-22-tagacha chiqsa, bilingki siz hali IELTSga tayyor emassiz. Ya'ni IELTS readingga emas, umuman IELTSga tayyor emassiz. Nima uchun? Chunki IELTSning har bitta sectioni sizdan turli xil narsalarni talab qiladi. Bularni birlashgan holda sizning ingliz tilingizni kuchaytiradi. IELTS reading sizdan nima narsani talab qiladi? IELTS reading sizdan juda ko'p so'zni bilishingizni talab qiladi. Juda ko'p so'zni qanaqa qilib bilsak bo'ladi? Bizdan juda ko'p so'zni bilish faqat talab qilinayotgan ekan, biz passive vocabularyni ko'paytirsak bo'ladi. Passive vocabulary nima? Biz o'sha so'zni ko'ramiz, biz shu so'zni taniymiz, biz shu so'zni tarjimasini bilamiz. Bu degani biz uni writingda, biz uni speakingda ishlatamiz degani emas. Biz o'sha so'zni taniymiz, biz o'sha so'zni bilamiz. Agar ertaga passage chiqib qoladigan bo'lsa, biz bemalol tarjima qilib o'tib keta olamiz. Masalan, misol uchun aytib o'tib ketaman. Men IELTS boshlaganimda passage'da eslab qolganman. Obscure degan so'z bor edi. Va o'sha obscure, ya'ni difficult to see, ya'ni aniq emas, ko'rinishi xira degan tarjimani beradigan so'z. Buni true false not given degan bitta savol bilan bog'langan edi. Men o'sha obscure degan so'zni bilmaganligim tufayli men to'g'ri javobni tanlay olmaganman. Taxminan urib ketishimga to'g'ri kelgan. Va obscure'ga o'xshagan so'zlar juda va juda ko'p. Bu so'zlarni biz ya'ni reading vocabulary deb hisoblaymiz. Reading vocabularyni kuchaytirsangiz, sizning IELTS readingdagi problemalaringiz kamayadi. O'zi IELTS reading nima? IELTS reading bu so'z o'yini. So'z o'yinida nimalar ishtirok etadi? Sinonim, antonimlar, paraphrasinglar. Paraphrasing nima? Ma'noni ushlagan holda gapni strukturasini, so'zlarini almashtirib tashlash. Bu narsaga qanaqa qilib yechiladi? Grammatik strukturani, sinonim, antonimni keng ishlatgan holda. Siz agar grammatik strukturani yaxshi bilsangiz, siz agar sinonim antonimni yaxshi bilsangiz, bo'ldi, значит, siz IELTS readingga tayyorsiz. Va yana bitta muhim narsa, juda ko'pchilikda bo'ladigan holat. Ayniqsa, ozgina sistema boshqacharoq. Biz adabiyot o'qiymiz, har bitta so'zni so'zma-so'z o'qiymiz, har bitta liniya bo'yicha o'qib ketamiz. Va bizda hech qachon time bilan limit qilinmagan. Shunaqa ekan, biz IELTSda bu narsani ko'rib shokka tushamiz. Shunaqa ekan, biz o'ylaymiz, "Oy, buni men o'zbek tilida ham buncha vaqt ichida uspet qilmayman-ku, qanaqa qilib bunga uspet qilsam bo'ladi?" Yo, javob juda ham oson. Biz o'sha an'anaviy tarzda o'qishimizni o'zgartirishimiz kerak. An'anaviy tarzda so'zma-so'z o'qish stilimizni o'zgartirib, biz ko'zimizni juda tez yugurtirgan holda o'qigan narsamizni o'qiganimiz bilanoq tushuna oladigan bo'lsak, eslab qola oladigan bo'lsak bo'ldi. Bu readingdagi ikkinchi eng muhim narsa. Men IELTS topshirganimda eslayman. Banda shunaqa holat bo'lgan. 36 ta savolga hammasiga to'g'ri javob topdim. Qolgan 4 ta savolda esa ikkilanayapman. Qaysi birini belgilasam, qaysi birini to'g'ri yoki noto'g'ri deyishim mana so'z boyligimga borib taqalgan. Men o'sha 4 ta savolga so'z boyligim tufayli ikkilanib qo'yaman. Va shunaqangi achinganmanki, qani edi men o'sha so'zni yanada yaxshiroq o'rganib kirganimda ediki, men 40-tadan 40-taga uverenniy bo'lardim. Yo'q, lekin shuto men so'zlarimni yetarlicha rivojlantirmaganim uchun menga 8 berilgan readingimga. Aytmoqchiman, xuddi shu holatni men 4-ta savolda sezdim. Agar sezdim va qiynaldim o'sha testda. Agar siz IELTS'dan yuqori ball olaman deb harakat qilayotgan bo'lsangiz, sizga maslahatim, birinchi navbatda so'z boyligingizni, sinonim, antonimlaringizni kuchaytiring. Grammatik strukturalarni yaxshiroq o'rganing. Va o'qigan narsangizni o'qishingiz bilanoq tushunish holatingizda, ya'ni comprehension deyiladi. Comprehensionizni agar oshirsangiz, sizda readingda umuman muammo bo'lmaydi. Xo'p, problemani tushuntirdim, holatni tushuntirdim. Bunga bitta yana yechim ham berib o'taman. Yechim qanaqa? Har kuni hech bo'lmasa bitta atak dozani ko'paytirgan holda bitta bir haftada har kuni, masalan, bir haftani 7 ta kuni bo'ladigan bo'lsa, dushanbadan yakshanbagacha har kuni bitta passage olib o'qib, tarjima qilib, har bitta paragrafiga o'zimiz nom berib, sarlavha berib yondashishimiz, bu birinchi usul. Ikkinchi haftaga o'tganimizdan keyin
уже пассажами сонын 2 тега көпайтырамыз. 3-чи хафта көткенде кен 3 тега, 4-чи хафта көткенде кен 4 тега. Muntazam ravishda kunida kunlik o'qiydigan passajlarimizni sonini oshirib borar ekanmiz, erinmasdan tarjima qilib, u yerda chiqqan yangi so'zlarni aktiv va passivga bo'lib, yodlab borar ekanmiz, bizda juda tez progress bo'ladi. Aks holda siz to'g'ridan-to'g'ri IELTS'ga kirasiz, IELTS'da reading passage'ni olasiz, sizda hali bu narsalar shakllanmaganligi tufayli sizda birinchi marta aytganingiz 12 ta yo 15 ta yo 18 ta chiqadi. Bu narsadan uje siqilishni boshlaysiz. Va o'qituvchilaringizdan so'rasangiz, qanchalik ko'p reading qilsang, shunchalik yaxshi bo'ladi degan gapni eshitasiz va darsni reading qilishni davom ettirasiz. Siz 3 oymi, 4 oymi, 5 oy qancha IELTS tayyorlanadigan bo'lsangiz, o'qituvchingizdan qanchalik yaxshi harakat qilsang, shunchalik zo'r bo'ladi. Davay harakat, harakat, harakat. Aslida qanchalik qat harakat qilmang, masalan, men bilan gaplashgan shu vaqtgacha men bilan bo'lgan suhbatlardan olib ayta olaman. Shunaqa bo'lib borki, men 6 oy IELTS'ga qatnashdim, okay? Men 6 oy har hafta IELTS readingda test topshirdim, boshqa qildim. Men IELTS'im hech qachon 26 tadan oshmayapti. Uzoq borsa 26 ta, bo'lmasam 22 ta, 24 ta, 18 ta deb o'ynayapti. Undan oshmayapti degan gaplarni eshitdim. Problemani qidirib topganimda shunaqa bo'ldiki, u so'z boyligi yetarlicha emas, grammatikasi juda ham past va o'qigan narsasini bitirib tushunmayapti. Agar sizda mana shu 3 ta holatni kuchaytirish bo'lmasa ekan, siz hech qachon IELTS bahoingizni, ya'ni reading bahoingizni ko'tara olmaysiz. Maslahat juda ham oddiy. Kunlik nimani? Reading passage'ni dozani ko'paytirib borish. Har kuni siz reading IELTS reading passage ishlamang. Ana savollarga javob topmang, faqat passage'ni, maqolani o'zini oling, o'zini o'qing, tahlil qiling, har bitta paragrafga nom bering, bo'ldi. Agar vaqtingiz qoladigan bo'lsa, o'zingiz o'sha paragrafga 13 ta 14 ta savol tuzing. Agar vaqtingiz qoladigan bo'lsa. Mana shu holatni 1 oy, agar qo'lingizdan kelsa, 2 oy davom ettiring. Undan keyin IELTS'ga kiring. Sizda birinchi yetganingiz o'sha 30 ta 32 ta, bo'lmasam 35 ta atrof chiqib boshlaydi. Bu esa men o'quvchilarimda sinab kelayotgan narsalarim. Sizlar bilan Asror Jumayev bo'ldi. Agar maslahat foydali bo'lsa, do'stlaringizga tarqatasiz degan umiddaman. Bizlar bilan birga qoling va birgalikda yuqori natijaga yetishamiz. Xudo xohlasa.